ماشي باص ماشي ترشيل سيكون كي قاعدين بولا سلام عليكم ياشم سالي ياشم ko'ndalang olyapman-a bilasiz-a o'zingiz qo'yib berganda Bu nima shekil planshetmi? YouTube kanalkasi. 100 ming obuna chiqqanimiz uchun mana shu kanalda men yutaman mana Rahmatjon o'z. Rahmatjon. Ramzi nima? 100 ming obuna chiqqanimiz uchun Amerikani o'sha YouTube kompaniyasining boshlig'i. Sovg'a qilib jo'natdi. Qulli bo'lsin. Mana imzolari bu endi mukofotda yo bir apparat kompyuter boshqa narsa yo yo bu ramzi hali ramzi narsa mukofot yo'q ha bo'ldi qanoqda endi ma'qul tushib beradi narsa yo shunday qo'yib qo'ysak ham bu o'zining o'rgazmagi suvi edi yutvasiz qot ramka hisob ber Endi bizni shunchalik qo'llab, mana YouTube tarmoqlarida qo'llab, bizdagi obunachilarimiz deydi-yu, bizni qo'llab, layklar bosib, qo'llab turgan obunachilarimizga katta rahmat aytamiz. Endi avvalasi Alloh nasib qilib, mana shuncha pulga yetib biz bitta duo qilib qo'ysak, ustozlar oldi ochay deyapti. Mana aka, bir o'tirib, uni qilsa bering. Mana aka o'tiring. Mana faqat o'ting. Butun dunyoda tinchlik, osudalik, xotirjamlik bo'lsin. Yurtimiz tinch, xalqimiz farovon bo'lsin. Mana bu xonadonda hamisha xursandchilik bo'lsin. Bu xonadon ahlilarining qilgan ibodatlarini dargohida husn qabul qilsin. Mana bu Rahmatjon akamiz umri uzoq bo'lsin, shukr bo'lsin. Qabul etgan faoliyatga ishlariga Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Yuzi yori bo'lsin, ikki dunyo saodati o'zi inshaalloh. Alloh akbar. Qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin. Charchamang. Allah qabul qilsin opa. Qulluq bo'lsin. Qulluq bo'lsin. Rahmat sizlarga. Yaxshi xursand bo'ling akam, tanjon sog' bo'lsin. Loy, undan ziyodasiga Alloh nasib qilsin. Oldiga chiq. Pausa.